iini korpuslarim yaltillaydi ideal holatda nechta desara bor bu amaliyot bir yuz yigirma gersli ekran bilan jihozlanib ekrani qayrilgan displeyga ega bo'ladi va snapdragon sakkiz yuz ellik besh prosessoriga ega olti plyus olti ran bir yuz yigirma sakkiz xotirali va kalit sifatida kirib kelgan asasailari xohlagan rangingizni bizga hoziroq buyurtma berish imkoni bor narxlari bir yuz to'qson dollardan salafanlari olinmagan telefonlar даже telefon xudo xohlasa olgan odam baraka topadi sizlarga aytib o'tishim mumkin tajribamdan kelib chiqib o'n to'qqiz yillik tajribadan kelgan holatda sizlar har doim ideal smartfon olinglar yangidek smartfon olinglar baraka topasizlar o'shanda gap barakada pulni qanchaligida emas xudo xohlasa yaxshi narsa olsalaring inshaalloh baraka topib b plus b minusnar olgandan ko'ra uringan telefonni olib siqilib yurgandan ko'ra yangidek telefonni olib mazza qilib ishlatganga nima yetsin endilikda man sizlarga qo'rqmay ayta olaman eski yigirma bir plus hozirg hech qaysi do'konda yo'q hozir mana shunaqa qora ranglari mana salafanlari olinmagan qilt yangi a plyus deyiladi bular bunaqa eski yigirma bir plyuslarni hozir zakaz berish payti sababi bir keladi bir ketadi bunaqa ideallari bu smartfonlar narxni uch yuz o'n besh dollardan chegirma qilgan holatda atigi uch yuz dollardan super chegirmaga tushirib qo'ydim bular a plyus kategoriya 250-240 ellik ikki yuz qirq dollarliklari esa b holatdagilar bo'ladi ularni Ula olib diqqat bo'lgandan ko'ra ideal narsa olib baraka topgan yaxshi no tigirma ultrani bilasizlar bronza rangi o'ziga xos uslubni xohlovchilar uchun yangidek bronza rangda mana qilt yangi holatda tochkasi ham yo'q xohlasalar bu telefonni qora rangi ham bor серьезный rangi mana juda chiroyli ishlangan bu smartfonlar narxiga uch yuz sakson dollardan chiqarib qo'ydik sakson besh chiqdi o'tgan safargi videoda bu safar chegirma qildik man sizlarga eng katta kaliчестvada va instagram tiktokka qo'yilgan paytda rekka chiqib ketadigan modelimiz salafanlari olinmagan holatda hammasi a plyus holatda bunaqa koличествоda bunaqa ideal telefonlar faqatgina house mobileda bo'ladi s yigirma bir ultra bir yuz sakkiz megapikselli kamera bilan suratga olingan videosini instagramga qo'yib qo'ydim bu uzoqni shunday yaqinlashtiradiki hech qanday detalni uzoq sanamaydi bir yuz sakkiz megapiklli kamera yuz li optik zuom va ikki xil серьезный rangda ishlangan ko'rib turganingizdek titan kumush rangi o'ziga xos uslubda mana salafanlar olinmagan qilt yangi holatda hammasi sadafa bu telefonlarimizi narxiga kiradigan bo'lsa chegirma narxda qilgan holatda inshaalloh sizlarga uch yuz to'qson to'qqiz dollardan qilib beramiz bu a plyus kategoriya b holatdagilar esa uch yuz qirq uch yuz o'ttiz bo'ladi ho'p keyingi variantlarimiz esa samsung s yigirma ultra ilk bor yuz xl kamera bir yuz sakkiz megapikeli kamera va batareya jihatdan мощный o'zim yetmish yettilik ikki yuz yetmish bir yetmish yetti yetmish yetti nomerini shunda ishlataman işte, batareykasi haqiqatdan iş ishonchli işte, oqlagan va ekrani bir yuz yigirma gersli dinamik amaliy displey snapdragon dragen sakkiz yuz oltmish besh pubgda to'qson fps qo'llab quvvatlaydi mukammal segmentdagi flagman kategoriyadagi esiigirma ultra smartfonlarini sizlarga atigi uch yuz o'n to'qqiz dollardan taklif etaman et, eng tiniqlarini sizlar albatta eng tiniq eng sarasiga munosibsizlar house mobile obunachilari keyingi keyingi galdagi videoyimda esa man sizlarga judayam ajoyib smartfonlar ya'ni samsung s yigirma ikki smartfonlari snapdrgen gen bir prosessorga ge, ega bo'lgan mana uch ming to'qqiz yuz amperlik batareya bilan jihozlangan salafanlari olinmagan islomiy zumrad yashil rangda ishlangan ajoyib bu smartfonlarni sizlarga chegirma qilgan holatda uch yuz to'qson to'qqiz dollardan taklif etaman bunaqa ideal holatda qora va grin ranglarni topish juda qiyin house mobileda hozir keldi hozir oldixon joyi hicham hoji adalarga hoji olib beringlar mazza qilishsin o'zlaring ham olinglar zo'r telefon batareykasi ham мощный va aytishim mumkin bu modelni 1 yil oldin chiqqan S21 modelini qora rangini topish hozir defitsit bo'lib qoldi keladi ulgurmasdan sotilib ketadi reklama qilgani mana hozir bor количество bor 280 dollardan yangi dollardan samsung s yigirma modellarimiz sizlarga muntazir va sakkiz operativniy память qo'shimcha sakkiz ogzu qo'shsa bo'ladi ikki yuz ellik olti xotiraga ega endilikda man sizlarga samsung s yigirma modellarini taklif etaman bu modellarimiz judayam jozibali judayam kuchli o'n ikki plyus sakkiz ram pubg oltmish fps to'qson fps ochib beradi va bundan bizda количество turli xil ranglari zamonaviy uslubga ega bo'lgan ranglarcda o'z uslubingizga mos rangda tanlab o'z uslubingizga urg'u berishingiz mumkin inshaalloh bu telefonlarni sizlarga chegirma qilgan holatda atigi ikki yuz ellik to'qqiz dollardan qilib beraman hurmatli obunachilar keyingi modellarimiz esa samsung s esigim modellarimiz kirib kelgan to'lin oydey oq rangda va specgre rangda qo'lga bitta qo'lga erkin o'ynashadi ishlatishga nihoyatda qulay bugungi выовlar bir yildan keyin ham turadi har safargi вiziвlari bu smartfonlarni barchasi cal recorder programma orqali zapis qilib oladi bu haqiqiy biznesmen insonlar uchun haqiqiy telefonda ish bitiradigan insonlar telefoni hisoblanadi o'zim mana samsung soat taqaman soatimiz почти bir bo'lyapti sizlarga video qilyapmiz shu soat ham shunga tushadi juda judayam mazza qilib taqaman soatlarda ham bizda keng kolleksiyada arzon narxlarda bor bu smartfonlarimizni ikki yuz o'ttiz besh dollardan qilib beraman мощный smartfon o'n ikki plyus sakkiz ram bir yuz yigirma sakkiz xotira ko'p klientlarimiz eson zakaz bersa jiccha ulgurmay qolyapti mana keldi yangi es o'nlarimizga nima deysizlar o'sha paytda afsonaviy smartfoni hisoblangan de s o'nlardi hozir oliydihon joyi xohlasalar islomiy rangda grin rangda ajoyib ideal holatdagilar sotuvda bor bu smartfonlar narxi bir yuz sakson besh dollardan o'zbekiston bo'ylab mutlaqo bepul yetkazib beriladi keyingi modelimiz esa samsung s o'n ye modellarimiz bular bitta qo'lda erkin o'ynashuvchi smartfonlar ichida nomер один hisoblanadi samsung tarixidagi eng kichik eng erkatoy smartfon yon tarafida bir teginish bilan bir zumda ishlash uchun tayyor smartfonga aylana oladi olti plyus oltiram bir yuz yigirma sakkiz xotiraga ega bo'lgan bu s eson smartfonlarimizni siz azizlar uchun a o'ttiz ikki narxida atigi bir yuz ellik besh dollarga yangi detini holatdagilarni taklif etaman endi oramizda gamerlar bo'lsa a 90 olinglar 6+6 RAM, Snapdragon 855, AMOLED yuz ellik displey стекlанный korpus a seriyani eng kuchli seriyasidan iborat bo'lgan a 90 bu smartfonimizni 170 dollar evaziga xohlagan rangingizni xohlaganingizcha buyurtma qilish imkoni bor hozir bizda Masalaga aytishim mumkin samsung Note 8 o'z davrini eng kuchlisi bo'lgan paytida chiqqan paytda hammani lol qoldirgan kamerada suratga olishi bo'yicha fokusni birinchi mana shu telefonda ko'rganman bu telefonni eng jozibali rangi gold rangi hisoblanadi nechta desalarg mana gold rangda bor narxi kiladigan bo'lsak bir yuz qirq yetti dollardan chegirma qilib qo'ydik ham hunaqangi tim qora space black ranglari ham sotuvda bor endi not to'qqizni vashi chotkilari keldi hurmatli obunachilar cho'ko rangda ajoyib uslubda ishlangan bir yuz yetmish dollardan chegirma qilgan holatda bir yuz oltmish besh dollarga xohlasalaring shkolad rangda mana mm telefonni holati -hmm. ham shkolad holatda xohlasalaring to'lin oydiy oq rangda atroflari mativ ishlangan qaranglar qanaqa jozibali vasще chiroyli telefon buni ishlatgan odam mazza qiladi haqiqatda rohatlanadi bu telefonni ishlatgan odam bunda s pen pero bor bu not kuchi eng kuchli flagman telefon hisoblangan samsung no yigirmalar paytida bir yarim ming dollarlik telefonlarni sizlar no to'qqizlari paytida bir yarim ming dollarlik telefonlarni sizlar hozirgi vaqtda atigi bir yuz oltmish besh dollar evaziga olyapsizlar bunaqa imkoniyatni sizlarga house mobile yaratib beradi inshaalloh keyingi modelimiz esa afsonaviy smartfon leгендарный so'n beshia haqida bo'ladi esonlar oilasida uchta kamera bo'lsa bunda to'rtta kamera buni ekrani katta va yorqin juda yam maroqli ishlatish uchun qulay qilib ishlangan va hattoki orqadagi salafanlar olinmaganlari keldi mana hurmatli obunachilar qanaqa qilib saqlagan deb o'ylaysizlar shunaqa yangi holatdagi smartfonlar sizaqa aziz obunachilar uchun muntazir inshaalloh bu smartfonlarni ikki yuz yigirma dollar chegirma qilgan holatda ikki yuz o'n besh dollarga yangidek holatdagilarini inshaalloh taklif etaman olinglar baraka topinglar yillar davomida duo qilib ishlatinglar va sizlarga kerakli bo'lgan barcha imkoniyatlardan foydalangan holatda xudo xohlasa ancha yilda bardavom ishlatasizlar ho'p keyingi modellarimiz esa a o'ttiz ikki beshlarimiz bor количествоda модный dizaynni xohlovchilar uchun серьезный qora oq qizil ranglari sotuvda bor bir yuz o'ttiz yetti dollardan to'rt gigabaytli оперативный память bir yuz yigirma sakkiz gegabaytli xotiraga ega ho'p keyingi modellarimiz esa samsung s 23 modeli bo'ladi bu hozirgi paytdagi galaxy tarixidagi eng tezkor protsessor Snapdragon 8 gen 2 for galaxy prosessor bilan jihozlangan bitta qo'lda erkin o'ynashuvchi hicham telefonlarni eng so'nggi avlodi hisoblanadi telefonimiz yangisi 750 dollar bo'lsa bunisini esa atigi 555 dollar evaziga olishlaringiz mumkin bo'ladi bizda buni barcha ranglari sotuvda bor inshaalloh keyin bizda yangi telefonlar olmoqchi bo'lsalar keng колиестvoda naushniklar адаптор питания original aksessuarlar hamma yoyq bo'ladi yangi telefonlar ham mana kunda shunaqangi qopda keladi koliчествоda not o'n kkilari hamma modellari bor bu telefonlar narxi bilan tanishish uchun bizga telegram orqali murojaat qilinglar yokida qo'ng'iroq qilinglar bizga biz sizlarga eng tez fursatda javob berib eng tez fursatda bu, bu mahsulotlarimizni sifatli ravishda yetkazib beramiz keyin bizda o'n besh prolar boshqa model telefonlarni ham batafsil telefon qilib so'rashlaringiz mumkin bo'ladi hous mobayl o'n to'qqiz yildan beri o'z ish faoliyatini olib boradi va bizda barcha smartfonlar eng optoviy narxlarda bo'ladi xudo xohlasa hammasi a plus holatda yuzlab telefon o'chi tanlangan bo'ladi e'tiborlaringiz uchun rahmat salomat bo'linglar